Zaporojye shahridagi turar joylarga raketa zarbalar berildi. 2 kishi halok bo'ldi, yana 5 kishi vayronalar ostida qolmoqda. 6-oktyabr kuni erta tongda Rossiya qo'shinlari Ukraina hukumati nazorati ostidagi Zaporojye shahriga 7 raketa hujumini uyushtirdi. Bu haqda Zaporojye viloyati harbiy boshqarmasi boshlig'i Aleksandr Staruh ma'lum qildi. Staruhning so'zlariga ko'ra, zarbalar nishoni infratuzilma obyektlari bo'lgan, ammo raketalar ko'p qavatli turar joy binolarga tushgan. Ular jiddiy shikastlangan, shaharda yong'inlar boshlangan. Zaporojye shahriga raketa hujumlari oqibatida 2 ayol halok bo'ldi. Yana 5 kishi vayronalar ostida qolmoqda, dedi Staruh. Tarmoqlarda hodisa joydagi vayronagarchiliklar aks etgan video va suratlar tarqaldi. Suspelni nashr ma'lumotlarga ko'ra, Zaporojyega hujum vaqtida jami 10 kishi jabrlangan. Ulardan 8 nafar kasalxonaga yotqizilgan. Viloyat hokimligi rahbarining so'zlariga ko'ra, shifoxonaga tushganlarning orasida 3 yoshli qizcha ham bor. AQSh Markaziy Osiyoning Rossiyaga qaramligini kamaytirish uchun pul ajratadi. AQSh Markaziy Osiyo davlatlarining Rossiyaga qaramligini kamaytirish uchun 15 million dollardan ortiq mablag' ajratadi, deb xabar beradi Sputnik. USAID'ga ko'ra, Washington Moskvaning ushbu mintaqa davlatlari bilan mustahkam iqtisodiy aloqalarni saqlab qolishidan qo'rqib, u yerda o'z eksporti uchun yangi bozorlar topishga harakat qilmoqda. Biroq Rossiyaning mintaqa davlatlari bilan tovar ayirboshlash hajmi milliardlab dollarda baholanishini hisobga olinsa, Markaziy Osiyodagi loyihalar uchun tasdiqlangan mablag' juda kam. Statistika qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra, O'zbekistonda 2022 yilning o'tgan 8 oyida oziq-ovqat mahsulotlarining importida yuqori ulushga ega bo'lgan davlatlar orasida Rossiya 23.9% ko'rsatkich bilan 2-chi o'rinni egallagan. Shuningdek, mamlakat eng ko'p Rossiya mahsulotini eksport qilgan, ya'ni 1.8 milliard dollar. Eslatib o'tamiz, 2021 yilda AQSh Xalqaro taraqqiyot agentligi, ya'ni USAID O'zbekistonda agrobiznesni rivojlantirish uchun salkam 19 million dollar ajratgan edi.